O'sha aytganimdek, qizlar, bundan buyog'iga endi bahor. Bahorda hammamiz och, нежный ranglardan лук lar qilamiz. И shunaqa сумочка larimizdan скидка bo'lganda olsanglar, mazza qilib лук laringlar bilan foydalanasizlar. Shunaqa нежный har xil сумочка lar bor. Agarda man to'q ranglarni yoqtiraman desanglar, to'q rangdagi sumkalarimiz ham juda ham ko'p, qizlar, mana. Hammasi bir-biridan chiroyli. Anu g'alati, kir bo'lib qolgan bir narsa emas, qizlar. Ko'rib turibsizlar, чёткий sumkalar. Voy! Tushib ketmasa bo'ldi. Mana. Daftarlar sig'adi. Katta-katta o'lchamdagi daftarlaringlar ham sig'adi. Voy, ichida косметичка si ham bor ekan, qizlar, buni. Shu zo'r-ku. Расцветка lari. Mana bu yerda ham katta-katta o'lchamdagi сумочка larimizni topsanglar bo'ladi. Расцветка lari bilan har bitta model. Мужской variantlarimiz ham bor, qizlar.